assalomu alaykum bizni kanalimiz obunachilari va videomizni birinchi ko'rayotgan aziz yurtdoshlar agar kanalimizda birinchi bo'lsangiz bizni kanalimizga подписаться qilish esingizdan chiqmasin bugun eng qiziqli mavzu ya'ni ayol tanasining reproduktiv tizimining jiddiy kasalligi va bepushtlikning keng tarqalgan sababi непроходимость матных труб ya'ni матка trubalarining berikligi ya'ni ularning obstruksiyasi haqida gaplashib o'tamiz ularga nima sabab bo'ladi ularni davolasa bo'ladimi shu haqida gaplashib o'tamiz aturboning berkilib qolishiga sabab ko'p bo'lishi mumkin bular ayol jinsiy tizimining yuqumli va yirliglanish kasalliklaridan keyin kelib chiqadigan berkilib qolish keyin jarrohlik aralashuvlaridan so'ng masalan tosh sohasidagi organlarda operatsiyalardan keyin bachadonning surunkali yirlig'lanish kasalliklari va tug'ilish nuqsonlari ya'ni jinsiy tizimdagi nuqsonlar bilan tug'ilish shuningdek matichni trubaning tuxumdonlar bachadon yoki boshqa yaqin atrofdagi organlarning hajmli o'smalari ya'ni shu atrofdagi organlardagi os o'smalar machni trubani qisib qo'yadi va uning e, berkirib qolishiga sabab bo'ladi belgilarga keladigan bo'lsak birinchi navbatda bu bepushtlik yoki homilador bo'lishga qiynalish buni bilish uchun ayolning reproduktiv tizimini yaxshi bilish kerak ularga tuxumdon bachadon va naychalar, ya'ni masniy truba kiradi shulardan qaysi birida o'zgarish yoki patologiyalar kuzatilsa bepushtlik yoki homilador bo'lishga qiynalish kuzatiladi ekraningizda ko'rib turganingiz bu ayolning reproduktiv tizimining tuzilishi bular bachadon tuxumdon va naychalar. ikkita naycha. agar shu bittasi shu fallopnaychalarning bittasi tiqilib qoladigan bo'lsa ayol homiladorlik bo'lishni saqlab qoladi lekin ikkitasini tiqilish kuzatilsa ayol homilador bo'la olmaydi bo'lsa ham bu ektopik береmeнось ya'ni римаелная беременть deb ataladi boshqa belgilar kamdan kam hollarda uchraydi ba'zi ayollarda falopsla ya'ni masni trubalarning obstruksiyasi tiqilib qolishi boshqa alomatlarga olib keladi bular tosh va qorin sohasidagi og'riqlar og'riqlar doimiy ravishda yoki vaqti vaqti bilan bezovta qilib turadi bu kasallikni qanday aniqlashimiz mumkin tekshiruv usullari bularga kontrastli rentgenografiya ya'ni tos a'zolarini kontrastli rentgenografiya qilib tekshiriladi keyingisi ultra tovush tekshiruv keyingisi endoskopik tekshiruv laparoskop yordamida tekshiriladi gisteroskopiya esa va chadon bo'shlig'iga kamerali maxsus apparat bilan tekshiriladi ushbu usullarning barchasi ayollarning reproduktiv organlarining holatini xususan falop vizual tarzda tasvirlashga imkon beradi bular nafaqat obstruksiyasi mavjudligini aniqlashga balki patologiyaning rivojlanishining sababini aniqlashga imkon beradi davolashga keladigan bo'lsak albatta davolashdan oldin birinchi navbatda sabab aniqlangandan keyin shunga qarab davo choralari olib boriladi davolashning ikki xil turi mavjud bular konservativ va jarrohlik usuli konservativ terapiya qachonki matsni trubaning tiqilib qolishiga ke, yuqumli kasalliklar va yallig'lanishli kasalliklar sabab bo'ladigan bo'lsa qilinadi ular dori darmon bilan davolanadi qachonki machniy trubaning tiqilib qolishiga kistalar poliplar o'smalar bitishmalar va boshqalar sabab bo'ladigan bo'lsa jarrohlik usuli qo'llaniladi va ular olib tashlanib naychalarning bo'shlig'i to'liq ochiladi albatta fizioterapevtik usullarni ham esdan chiqarmaslik kerak ular dorilarni davolash doğruları samaradorligini oshiradi bularga balniya terapiya elektroforez ultratovush massaji elektr stimulyatsiyasi ginekologik massaj kiradi fallob naychalarining operatsiyalaridan keyingi xatarlardan biri bu ertabki homiladorlik bo'lib unda tuxum bachadon tashqarisida va ko'pincha fallob naychalariga yopishib qoladi bunday tuxum rivojlanmaydi ammo ayolning sog'ligiga jiddiy tahdid soladi mana bu kasallik haqida ham ma'lumotga ega bo'ldingiz aziz ayollar o'z sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling albatta har 6 oydan kamida 6 oydan ginekolog tekshiruviga borib tekshirib turish esingizdan chiqmasin bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kanalimizga ulanmagan bo'lsangiz albatta ulanish esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling